Qaysi odamlar uchun ko'z yosh to'kib yotibsan? Yuzingga kulib, ortingdan pichoq urganlar uchunmi? Senga men bor degan, ammo eng kerak paytingda g'oyib bo'lganlar uchunmi? Sendan ming yaxshilik ko'rib, bitta yomonlikni kechira olmaganlar uchunmi? Qo'lingdan ushlab turishi kerak bo'lganda itarib yuborganlar uchunmi? Sening baxtingga ko'z tikib, ichidan kuyganlar uchunmi? Senga qarab ilhom olish kerak bo'lganda, ichida hasad olovini yoqqanlar uchunmi? Yaxshiligingni o'z foydasiga ishlatib, keyin seni keraksiz varaqdek yirtib tashlaganlar uchunmi? Bilib turib qilasanmi? Qadringni bilmaydiganlar uchun o'zingni ado qilasanmi? O'zingni shunday arzon qilma. Sening bahoying ulardan balandroq. Qadringni bilmaganlar uchun yonishing o'zingga xiyonat.